Assalomu alaykum aka. Alaykum. Mashinangizni qoraytirib beraymi? Qoraytirib, qoraytirib. Xo'p. Ha, nima gap? Tinchmi? Ha, Ha, yaxshi, tinch. Aka, bo'ldi, qoraytirib bo'ldi. Qorat bor, egasi olin, egasi kelyapti. Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, mashinangizni borib qoraytirib qo'ydim. E, man aytmadim-ku. Man qoraytirib dedimmi? Yo'q aka. Ha, man mani Aka, aytmadim. mehnat qilib 5 ming bering. Aka, Yo'q, shashilyapman aka, keyin. E, shu bolani ham xafa qilib qo'ydim-da. Assalomu alaykum. Salimjon, hozir anu bolani xafa qilib qo'ydim-da. Bekor xafa qilibsiz aka, shu gap pul berib qo'yish kerak bechora. O'zi Ishlari rost. ko'nglimdan o'tib qoldi. Men mana shu pulni berib qo'ying. Bo'ldi, bo'ldi aka. Aka, man qarab ol. yo'q aka. Xafa bo'lmadingmi? Mana shu. Yo'q, yo'q aka, bunaqalar ko'payib ketgan. Mana mana mani mashinam bo'lmasa ham men beraman aka. Xo'p. Xizmatingga sog' bo'l aka. Rahmat aka, rahmat aka, pulingiz ko'paysin. Rahmat. Rahmat aka. Rahmat.